Yaşınız neçedeydi? 66'a qaradım. Kandan qağız qancha yıl oldu? Көп yıllar oldu. Примерно. Neçə yaşınızda qaldınız? 50'de kaldım mı? 16 yıl болып qaptı şunda. Matkada spiralı var. Spiral turuptu. Ova. Ne spiral? Şeykalары yaxşı. Tak. Matkenin qancha qan keldi? Birinci gelgeninde tiyekke azırak indi. Yarımdan azırak üllendi. İkinci kelgende? İkinci gelgende şu tırnak diye azırak. Matkenin içi qalın ekan. Bunday vaqtda qalın bo'lmoq kerak. Shuning uchun qon kelgan. Matkenin içi qalınlaşıp ketgan. Endometriy qavati qalın. No'dan bo'ladi ekan u? Endi shu gormonal narушениyadan bo'ladi birinchi o'rinda. Undan keyin bunday vaqtda qalın bo'lmoq kerak. Tekshirasiz, qo'shimcha tekshirishlar, buni analiz olib tekshiradi. İçinden endometriydan bioptat oladida, tekshiradilar. İçini olib ko'rasiz boshda. Keyin ko'kka ko'rinasiz. Shuning uchun qon kelgan ekan. Sheykadan emas, ichidan, ichi qalin bo'lib ketgan, qalınlaşıp ketgani uchun qon kelgan. Yeyishliklaringiz ham normal. Başka korkunç hech narsa yo'qmi? Yani boshqa qo'rqinchli narsa yo'q, shu ichki qalin, shuning uchun qon kelgan.